Assalomu alaykum qadrli velipoyga qanaqa velipoyga axir bu futbol desam futbolga o'xshamaydi menimcha buni velikbol deb nomlasak voleybolga o'xshab qolsa bu qanaqa sport turi o'zi men bilmayman hozir bu yerda nimalar bo'lyapti to'p qaysidir velosipedchida darvozabon velikda turib to'pni qaytarmoqda va o'zi ham o'yinga kirib ketish imkoniyatiga ega ekan bu yerda futbolga nisbatan ancha farq qilar ekan hozir mana bu yerda hujumchilar kimlik ekanligini ham tanimayap ajoyib tarzda to'p yo'llandi va hozir hakamning aytishicha shaxsan menga telefon qilib aytdi bu yerda jarima qo'llanilgan ofsaydmi abdusaydmi xullas kalam hozir kimdir to'pni tepishi kerak o'sha kimdir kim ekanligini men hozir kimdan bilaykin deb turgandim lekin Waarom wil ik doen als het makkelijk kan? Zo is het. Ja. We zijn nogal moe. Joris.